Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem merhamet kıldılar ki Allah subhanehu ve teala buyurgan amellerini becerin, ularını hem şunu becertirin. Allah kaytargan derslerden tiyliyle, ularını hem şu derslerden kaytarıyla. Ana şu silahını ularını cehennem ötüden azat kıyan ile buladı edip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetki tafsir verdiler. Yani her bir ota-onanın zimmesi de avvala özü Allah-u Resulü'ye itaat kılıçlığı ve ahli ailesine hem bana çünkü itaat kıladığını kılıp terbiye kılıçlığı. Bu bizi ulanı cehennem ottan azat kıyanımız bular iken. Hop, şimdi onu bir kança cüzleri var, farzanların terbiyesi itibar birleşimiz kere bugün. Yani birin için abette dediler, ulamalar bulacak farzanlar için, onu terbiyesini yaşlı kılıçlığı için, o farzand dünyaya kilişlikten aldınmaz. Belki o şu farzandını dünyaya kilişliğe sebep buladigen validesini tenleşliği de itibar verişkeri. Bana şundan başlaştığı kere. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadislerde derler ki o zingizge münasiplerini nikahlayla. Nikahlayla öyle. Yani o nutfengizini münasip joyga sarf kılınlar. Yani o'sha nutfa insonning urug'i. Alloh subhanahu va taolo ayol kishini Qur'oni Karimda ekinzorlariz degan. Ana o'sha ekinzorga qadaladigan urug'ni qadashlikdan oldin o'sha ekinzorni yaxshisini topishlik kerak dedilar. Bu degani bu urug'ni uchragan joyga ekib keturgan, qadab keturgan degani emas. Avvalambor o'sha ser unumdor bo'ladigan yerni qidirgan. Agarki urug' qadab ketiraveradigan bo'lsa, bu Qur'oni Karimni ma'nosi shu. Qolaversa hayotiy misoldan ham xuddi shunaqa. Agar sho'r joyga urug' qadaladigan bo'lsa, o'tdan chiqqan tarvuzni ham yesangiz tez sho'r bo'ladi. Yoki bütün najosat bosib yetgan joyga ekinni urug'ni qadaydigan bo'lsangiz, o'sha urug' oziqlanib katta bo'lib hosil bergandan keyin ham boygi narsani azgina salbiy hidlari ta'mi kelib turadigan bo'ladi. Bu o'simlikdagi meva chevalarimizdagi urug'lar. Endi insonni urug'ini ham ya'ni kelajakda umr yo'ldoshi tanlashlikda o'sha farzandlarga munosib bo'ladigan jufti halolni ehtiyor qilishlik kerak. Shuni qidirishlik kerak. Xo'p, shuni qidirishlikda bizda nima odatimiz bor? Bizda bitta ish borki, ayol tanlashlikda ko'pincha aksariyat yoshlar faqat husnga e'tibor beriladi. Husnga, qaddi-qomatga. Qanaqa bo'lish kerak? Ozg'in bo'lish kerak. Oppochadan kelgan bo'lish kerak, bo'yi uzunroq bo'lish kerak, mana shu talablar. Odob axloqlar ikkinchi darajaga tushib qoldi. Agar odobi go'zal bo'lgan bir husni sal mundoqroq bo'ladigan bo'lsa, ko'pchilik xohlamaydi. O'tgan ulug'lardan birlar aytadilarki, "Men bir ayolga uylandim", dedilar. Hop, u ayol qanaqa ayol bo'lsa, nihoyatda bir xunuk ayol bo'lgan ekan. Ko'rinishida yuz tuzilishi kunu ayol ekan. Kelgan sovchilarga sal shunaqa husnimdoro, xunuro deganda aynib ketaverar ekan. Oxir aytibdiki, haligi qiz mayli mani husnimni xunuligini aytmay qo'ya qolinglar kelgan sovchilarga debdi. Keyin aytishmabdi. Endi o'sha davrda hali go'shanga kirgandan keyin ko'rinar ekanda shu birov borib to'y xalq kelar ekan, ma'qul keldi deb nima bo'lar ekan. Keyin go'shanga kuyov kirsa haqiqatda hunu. Endi bunday qarabdi-da ayol o'zi gap boshlabdi. Mani hunuligim sizga yoqmaydi. Men bilan yashashlikka majbur emassiz. Umringizni oxirigacha shu hunu xotin bilan yashang deb sizni majbur qilmayman. Lekin sizdan bir yolg'izgina bitta iltimosim bor. Ertalabgacha menga temi. Ertalab mayli taloqim berib yuboring. Ya'ni ertalabgacha menga tegmaydiganiki, bo'l men kelemas deb hozir chiqarib yubormaydi, ertalabgacha sabr qiling. Ertalab bo'lgandan keyin menga taloqim berib yuboring dedi. Keyin hali yigitam hayron bo'lib
endi peshona shu ekan-da dedi, etib tog'ini berib ola qolaman dedi. Ertalab sahar paytda bomdodga ayol erni uyg'otadi. Turing namoz vaqti bo'ldi, tahoratni tayyorlab, erni uyg'otadi, tahorat qilib kelib, bomdod namozlarini o'qib, ado qilib bo'lgandan keyin endi men talog'imni berursiz roziman dedi. Keyin hayron bo'ladi. Menga turmushga chiqding, bir kecha men bilan bitta turdik, er-xotinlik aloqalari bo'lgani yo'q. Nima uchun shu narsa uchun turmushga chiqding? Deb so'raganda ayol aytadiki, "Ali qiz bola voyalam. Men hayotim davomida doim Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislariga amal qilishlikka harakat qilib kelganman. Nima iki hadisni yo bir sunnatni eshitsam shunga amal qilaman deb o'zimni shu narsaga odatlantirib kelganman. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni bitta hadislarni eshitgan edim. Qaysi bitta ayolki ertalab bir marta erini bomdod namoziga uyg'otsa gunohlari kechiriladigan so'zlarni eshitganman. Ana shu hadisga amal qilib qolishligi uchun sizga turmushga chiqdim. Men shu hadisga hayotimda amal qildim, endi roziman men talog'im bersangiz ham dedi. Haliki yigit o'ylanib qoldi-da, Alloh taolo menga husnda bo'lmasa ham, lekin odobda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sunnatlariga ergashlikda shunchalik qattiq e'tibor qaratgan juft haloli nasib qildi deb, hali ayolning umrini oxirigacha shu ayol bilan yashab o'tgan ekanlar. Mana bu o'tgan ulug'larning hayotlaridagi bo'lgan voqea. Bizi davrimizga kelganda boy aytganingizdek, birinchi navbatda uni chiroyiga, uni qaddi-qomatiga, lekin asli payg'ambar sallallohu alayhi vasallam avlodni yaxshi bo'lishligi uchun o'sha jufti halolni tanlashlikda yanishmaydilar. O'shanga munosib joyga nikohlaninglar deb payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu yo'lni tavsiya qildi sizlarga.